Софии. Яңги там, яңги сфат. Ko'z ko'rib quloq eshitmagan hangomalarni eshitishga tayyorlaning. Kelinjon, bir kunlik kelingina. Bir kunlik qaynanaginam. Qani? Qo'noqli bilan ishlaydi. Sizda meni energiyam tushirib tashlayapsiz-chi? Nima emas? Suyuq ekan, uff, buni yo'q ekan deb. Ha-ha, ular ajoyib reality shouda nafaqat qatnashishdi, hattoki tortishishdi ham. 5 ball berdim. 6 ball qo'yaman. Amallab. Iiii, kelişki çıkıttı. Oppa, boplas. Kuydu, bulmaydım. Oy, olur indi dedim, kur katardı dedim. Tövbe, kaç ağladı dediniz? Yana da şiddetlisi, halı aldığında. Ben gel, kıyım bol ediyo. Hayajonli va bahslarga boy birinchi bosqich yakunlandi. Kelinlarimiz anchagina o'ziga ishongan. Qaynonalarimiz ham general bo'lishga tayyor. Landi. Ana endi o'yin boshlandi. Demak, birinchi kun Saodat opa va Dilnozaxon, ikkinchi kun Gulnora opa Dildoraxonni sinovdan o'tkazsalar, uchinchi kun G'alla Orol tomon Gulnora opa bilan birga yo'l olamiz. To'rtinchi kun Oynisa opa va Gulchehraxon. Beshinchi kun shartimizni Matlub opa va Gulnozaxon yakunlab berishadi. Mening qaynonam general. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Mana men bugun bir kunlik kelinim Gulnozaxon bilan bozorlik qilgani keldim. Gulnozaxon, boshladikmi? Boshlaymiz. Bugun biz 150 minglik bozorlik qilamiz. Uyda ortib qolgan narsalarim bor, masalliqlarimiz bor. O'shalar bilan qo'shib bugungi taomni tayyorlashga tayyorgarlik ko'ryapti. Birvaringlar kim bor bu yerda? Men simli murch. Ziramizdan qolgan, keyin qiyma olishim kerak. 200 gram. Yaxshi, chiroyli joyidan. Masalka beringlar. O'tgan safargidan ham qolganda, o'shga ham mana shu yetadi. Lipochka non yo'qmi? Xatirlar yo'qmi? Ko'chani boshdan olsak bo'ladimi issiq navoiyxonadan? Mana bozorlikni ham qabuldik. 50 ming pulimiz ham ortib qoldi. Endi uyga qarab yo'l olamiz. Yo'l olamiz. Mana ketdik. Biz menyumizga taomnomalarga bir kunlik kelinim Gulnozaxon bilan tayyorgarchilik boshlandi. Mana hozir men jizzaxcha oshiqni boshlayapman. Maqarasini sop qo'yaman. Men ise birinci yegulugimiz bulmuş qavurma chuchvaran xamirini qoraman. Men mana dumbani to'g'rab olaman. Birinci. O'tgan galgi qolgan sutimda
گوشت چوارانه خمر گسل پن و ماسل کیوگو مزدی ایرت بولی. چونکی دسترخان گیم تورت همزده قیتم ازون ازون چی رول چکر برین ازون گو سالون که قلب تورید کن همرمزده قورو بولدم اینده تندرشگه قویمز چوارمز دچین تیار لیم. من خوزه سبز پیاز نه تو خراب ولیم. دیگن خلوه بولاده و اینه توغرب قویمز اچگه سولمز بس خده زوز چخته؟ بینه ما بچه چوره ملی تا آمان زنجاول بسه گیری خلوه ما یا به میاته ده؟ شده زنجاول دیگه زده این دو چوچوارن مسالهانو خور بله من. دیسرتم تیولیم من اوتکن گرده سنیجین که دیسرتم باشکه چه دیسرت که ایلانو ده اوشانو همه را خوب کت کنده مزلت کشده شنو حاضر تیولیم اوشمز توغره ما اوش بگنلیگه اوچون بوشنه خم توغره ولی من من دیسرتمزنه بیلوگنه تیولیم
masalliqlarni tayyorlab oldim. Endi pishirishni boshlayman. Men bu oshni shirin, mazali chiqishi uchun Jizzaxcha osh bo'lgani uchun o'choqda pishiraman. Ya'ni qorma chichoramizni xamirini yoyaman. Xamirimizni yoyib oldik, endi kesib tugib olamiz. Choralarimni qovurishga qo'ydim, pishguncha salatni tayyorlayman. Oshni maxarasini qilib bo'ldim. Hozir guruchni o'tib qo'yaman. Kelin o'zi desert bilan salatlarni tayyorlayapti. Men mehmonlarni kutib olaman. Desertimizni kremni tayyorlab olaman.
narsamiz tayyor. Endi mehmonlarni kutib olamiz. Assalomu alaykum. Oddiy kunlardan yaxshi. Yaxshi kunlardan esa bayramona lahzalarni chiroyli qilib yashay olayotgan bizning qadrli qaynonajonlarimiz va kelinposhlarimiz. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Mening qaynonam general ko'rsatuvini 17-chi mavsumini so'nggi kuni siz bilan qarshi olinyapti. Demak, dasturimizda xush ko'rdik azizlar. Nigoraxon, labbay. Bugun tamomila bir boshqacha kayfiyatdamisiz? Ha, haqiqiy bayram. Haqiqiy go'zallik kuni. Bundan tashqari xuddi menchi bilasizmi? Shu dasturxon atrofida xuddi Nodira begimlar, Uvaysiylar, Zebunisolar bilan birga o'tirgandek bo'layapmanda. Eh, ta'riflaringizni qarang, qanday go'zal. Haqiqatan har bir qiz, har bir o'zbek ayoli shunday go'zal ta'riflarga loyiq. Lekin hozir Zebunisoxon ham tashrif buyuradilar. Zebunisoxon? Ishonmaysizmi? Qaysi Zebunisoxon? Endi Zebuniso obrazidagi kelin poshchamizda Nigoraxon qanimatli Ha, Nigora, men aytish esimdan chiqib qolibdi. Hali Matlubba deb murojaat qilmoqchi edim. Matlubba hozir bizga jizzaxcha osh damlayaptilar. Kelinim borib choylarni qo'yaversin, bo'lmasa hozir tagiga oladi dedilar-da. Voy, tinib tinchimagan odamlar ey. Mayli, unda kelinlarini qarshi olamiz. Marhamat, Zebuniso xonim. Assalomu alaykum. Men uchun qadrli bo'lgan qadrbaland mehmonlarim, xush kelibsizlar bizani xonadonimizga. Xushvaqt bo'ling, hamisha hammavaqt bo'ling. 18 ming olam oshubi agar boshindadir. Ne ajab chun sarvinozim 18 yoshindadir. Desa bo'lg'ay kim yana ham 18 yil husni bor. 18 ming olam ichra ul o'zi tanhodir. Eh, qanday go'zal satrlar, qanday go'zallik uchun atalgan satrlar. Albatta. Keling, demak, biz bugungi mavzuyimizni ham e'lon qilib ketamiz. Har galgidek an'anaviy bu qaynonalik san'ati va albatta kelinlik ilmi bo'ladi. Aynan, jizzaxlik kelinlarda kelinlik ilmi qay darajada? U nima degani? Qani, ular bilan fikrlarini bilib suhbatlashamiz. Savdo dipi, mana shu qaynonalik san'ati deganda biz nimani aytsak bo'ladi xalqimizga bir chiroyli bir ibrat sifatida? Qaynona kelinga har tomonlama o'rnak bo'lish kerak. Kiyinishda ham, xatti-harakatlarda ham, muomalada ham hamma narsada o'rnak bo'lish kerak. Kiyinish ham bu bir san'at. Albatta, faslga qarab, marosimlarga qarab hamma o'z joy-joyida kiyinish kerak. Sotipa to'g'ri aytyapsiz. Mana ko'ryapsizmi? Qaynonalik san'atini birinchi san'atlardan biri bu kiyinish odobiga e'tiborli bo'lish ekan. Bu Saodat opam fikrlari. Gulnora opajon, siz nima deysiz? Biz artist bo'lishimiz kerak, aktyor bo'lishimiz kerak. Kelinimizga, masalan, oilada kelinga munosabati boshqa, masalan, o'g'limmi, xo'jayinimmi, biror munosabatda bo'lsa, biz o'shani to'g'rilab yo'lga qo'yib yuborishimiz kerak, yaxshi tomonga aytib yuborishimiz kerak. O'shandagina oilamizda tinchlik, xotirjamlik bo'ladi. Ey, yashang, ko'ryapsizmi? Ana, demak, qaynona ham aktrisa bo'lish kerak. Ha, shunday bo'lmasak bizga qiyin bo'ladi, qadrli qaynonajonlar, nega deysizmi? Chunki, masalan, hozir bittagina misol keltiraman. Tasavvur qiling. Erkak kishi uydan ertalab tong nahorda chiqib ketadi. Endi shu ro'zg'orimga bir sum toparmikanman deb ne kuylarga, ne ko'chalarga bosh suqadi. Endi tasavvur qiling, uyda o'tirgan ikkita xotin umuman kelishmaydi. Endi mana shunday paytda erkaklarimiz ko'chadan kirgisi keladimi uyga? Yo'q, albatta. Albatta yo'q. Xo'sh, Oynisaxon, bu oila davlatning bir bo'lagi. O'sha davlatni boshqarib turadigan oilada ona bo'ladi, qaynona bo'ladi. Shuning uchun tarozi pallasini teng tutishga majburmiz biz qaynonalar. Mana endi hali kelin olganimga qisqa vaqt bo'ldi-yu, lekin qisqa vaqt ichida ko'p narsani chaqib oldim. Xo'sh, Gulnora opa, sizchi? Siz qaynonangizdan qaysi bir san'atni olgansiz? Biz oilada yetdik avsimiz. Hamma havas qilgudik oila biz. Shu qaynonamda o'sha
aktyorlik san'atlaridan o'rgangandir bizda. Bir maraka qilsak, hammamiz g'ahvas qilib qarashadi. Hammamiz bir xil bo'lganmiz. Ha, Nigora, ko'rdingiz, bular qaynonalardan ahillikni o'rganganlar. Ehe, Matluba. Bunaqasi bo'lmaganda, qaynona kelin birgalikda Nigora. Assalomu alaykum. Va alaykum. Kelibsizlar aziz mehmonlar. Ha, oshni damlab, osh qilib charchamadingizmi? Yo'q, rahmat. O'choq boshidan kelmayman deysiz, a? Rahmat. Jizzaxcha osh qildim, xudo xolasa, Nigora xon. Jizzaxcha osh yeganmisiz? Jizzaxcha osh yemagan ekanman. Samarqandcha yeganman, Qashqadaryocha, Andijoncha, lekin shu Buxorocha, Jizzaxcha yemagan ekanman. Ana endi bugun yeyiz, xudo xolasa. Shuni kelini o'ziga ham tez damlardi-ku. Kelinim ham yaxshi damlaydilar. Bugun siz uchun, qadrli aziz mehmonlarimiz uchun o'z qo'lim bilan damladim. Yashang, hammaga yoqimli ishtaha. Chuchvaram yaxshi chiqdi deb o'ylayman, chunki xilvala solib qildim. Faqatgina ko'rinishi har doimgidan boshqacha chiqdi. Balki shoshganimdadir, balki o'zimni qaynonam bilan pishirmaganimdadir. Chuchvarasi yaxshi, xamirlari ham yaxshi bo'lgan, to'g'ri tanlangan. Chuchvara yaxshi. Yoqdi chuchvarasi pishgan maromida. Issiq yegulik ham yaxshi, yomon emas. Shu 10 kundan beri mazza qilib Gulchehra bilan suhbatlashaman dedim-u, hech bir savol bilan murojaat qilmadim. Lekin bugun mana Gulchehra haqiqatdan kelinlik ilmi nima va unda qanday qilib ko'rsatish kerakligini aniq bilaman. Menga chiroyli qilib hozir aytib beradi. Marhamat. Kelinni birinchi o'rinda odob bo'lish kerak. Qaynona, qaynotaga bizda Jizzaxda shunday odatam borki, qayni qaynona tiladi, hatto ismini ham aytib chaqirish mumkin emas. Nega endi? Shunday joylari ham bordi. Nima deb chaqirasiz ularni? Katta qisqaring, qora qisqaring, oq qisqaring, shunaqa deb. Voy, qanday shirin muomala, qanday ochiq. Qaring. Bu ham bir odobga kiradi, hurmatga kiradi. Muhabbat bu, bilasizmi? Agar meni kinoyam Jizzaxlik bo'lganda, meni qanday deb chaqirardilar? Shirin qiz. Sariq qiz. Endi aytadim. Ayamni hozirgacha ham oyalari hech qaysilarini ismlarini aytishmaydi. Nima deylar? Qora qiz, oq qiz. Katta qiz, oq qiz. Kelin bo'lib pishibdilarki, avlodimizda qarindosh urug'lardan hech kimni otini aytib chaqirmaydilar. Lekin o'zlari chaqirish uchun o'sha moslab ot qo'yib olganlar. Bir kuni, xuddi bir kuni taksida qiz tushing, qizcha tushing, bo'la qoling deyaptilar. Qariya, nevnabiralarini siz deb chaqirishar ekan dedi. Ba'zi tushunmaganlar hayron bo'lyapti. Haligi qiz qari kampir 70 ga kirgan, haligacha qizcha deb chaqiradilar. Haligacha qora qiz, sariq qiz, qaynisingillar qariya bo'lib ketgan. Lekin baribir qiz. Toki 70 ga kirishgan, lekin qizcha, qiz keling o'tiring, qiz mana shunaqa gapirishadi. Hurmatingiz. Men aytdim, bu Jizzaxda hammasi qarimasdan yoshari, kelinlari yosh qizday, qariya kampirlari esa kelinday. Muhabbatxon, haqiqatda bor bu narsa. Hurmat yuzasidan ismlarini aytishmaydi. Meni o'zim guvoh bo'lgan voqea, boya bu kishi aytganday, 76 yoshda yangalari, qizchalari 74 yoshda, ikkalasi qidirishgan. Bizning qishlog'imizga poyezd bilan borishgan o'sha vaqtda, bundan endi 11 yil, 10 yil oldin. Poyezdga borganda qizcha siz chiqing, qiz siz chiqing deganda poyezd yurib ketgan ekan, qolib ketdi. Siz chiqing, siz kelaman dedi. Keyin patirlarini, qatlamalarini ko'tarib qaytib kelgan uyiga. Keyin dadam rahmatlar, ha nima bo'ldi desa, qizga chiqing desam chiqavermadi, qizdan oldin men chiqolmadim, poyezddan qolib ketdi. Ana hurmat, mana hurmat. Endi ketsa poyezd ketibdi, hurmat ketmasin deyishganda, ko'rdingizmi? 4 oylik kelinchadan biz kelinlik ilmini nimasini so'rasak bo'larkan deb hayron qolyapsizmi? Aynan kelinlik ilmini eng chiroyli joyi menimcha yangi kelinchaklik payti namoyon bo'ladi. Ilk lahzalar. Xo'sh, eng zo'r narsani o'rgandim, tilni tiyish. To'g'ri aytasiz. Haqiqatan, agar 4 oylik kelin bo'lib turib, aynan tilni tiyishni o'rgangan bo'lsangiz, bu juda katta davlat sizga. Ha, kelinlik ilmini eng chiroyli bir sabog'ini o'rgangansiz. Thank you.
Salatni yaxshi tanlangan. Salat men uchun yangilik emas, lekin baribir qilishni bilgan bo'lsam ham baribir shirin salat. Menimcha tuz solish yodlaridan chiqqan. Bulg'or qalampiri bilan qo'shib qilganlar haqiqatda yoqimli hid berar ekan. Lekin men bu salatni qilganman, endi bulg'or qalampiri qo'shib tayyorlab ko'rmoqchiman. Salatimning tuzi past chiqqan, salatga tuz soldim. Sho'r bo'lib ketgandan ko'ra tuzi kam bo'lganda iloji bor. Xohlovchilar stol ustiga tuz qo'yganmiz, qo'yib yeyishlari mumkin. Laganga suzib kirganim Jizzax oshi birinchi o'rinda mana shunday laganda yeyiladi va mening o'sha milliy g'oyamizga qaytib keladigan bo'lsak, bu mehr oqibatni yo'qolmasligida deb o'ylayman. Ota-bobolarimiz tarelkada ovqat yeyishmagan. O'rtada tovoqda qo'lda yeyishgan oshdi. Hattoki tirsaklarda moylar oqib turgan. Osh Tey mazali chiqibdi men sahviyam. Damida ozgina bor ekan, lekin kaloriyali taom bo'pti. Gulnozaxonda hamma ovqatlarni mazza qilib yedim. Juda ham o'xshatganlar, ta'mini ham, o'zini ham. Sal yog'i ko'proq bo'lgan. Mani nazarimda guruch ham sal qattiqroq bo'lgan. Lekin ta'miga haqiqatda gap yo'q. Osh sal guruchtiriroq bo'lib qopti. Oshni o'zim shunaqa yeganim uchun har doim shunday damlayman. To'yxonalarga borsak ham Misol uchun choyxonadagi oshlarga borsak, nisbatan tiriroq bo'ladi Jizzax osh. Mana shu holatda pishgani bu jizzaxli ekanligini bildirib turadi. Jizzaxcha oshimiz xuddi shunaqa bo'ladi bizlarda. Ovqatlari bari yaxshi, hammasini kelini buddalagan. Yoqimli ishtaha hammaga. Desertlar ham o'xshagan. Shirin. Desert ham yaxshi, lekin yaxshi pishmay qolgan bizisi. Desertlarda pisochni xamir qilganlar, salgina uni ko'payib ketgan. Keyin bize qilganlar, lekin o'sha bizeni qattiqroq kuch bilan ko'tarib-ko'tarib ko'pirtirmaganlar uchun bizalar sal yumshoq bo'lib, pishayotganda issiqlikka yoyilib ketgan. O'tgan safar snijinka xamirimning pisochni xamiri qolib ketgan edi muzlatkichda. Men o'shani davom ettirib, o'sha xamirdan boshqa pechonni pishirdim. Chunki o'tgan galgi desertimni maqtashuvdi, shuning uchun uvol bo'lmasin deb boshqa desert pishirmay shuni davom ettirdim. Desertlari menga uncha yoqmadi. Bizzasi pishmay qolgan, uncha tushunmadim to'g'risi. Xamir sal o'xshamay qoldi shirinligimizni. Men bu desertni ko'p pishirib turaman. Har doim ham shunday chiqadi. Chunki men buni mehmonlardan tashqari buyurtmalarga ham xuddi shunday qilib pishirib beraman. Menimcha ikkalavinglar juda ajoyib tandem bo'ldinglar-a. Bir-biringlar bilan chiqishdinglarmi? Albatta. Men har qanday kelin bilan chiqishib ketaveraman. Bunisiga ishonaman. Hamma gap murosada. Murosayu madora degan maqolga doim amal qilib kelaman. Mana shu gapni birinchi marta ham mening qaynonam general ko'rsatuvidan o'rgandi. Shunga amal qilib kelyapman. Oldinlari mening qaynonam general ko'rsatuvini ko'rganimda nima uchun qaynonalarni almashtirish kerak deb o'ylanib qolardim. Shartmikan shu derdim. Lekin bugun o'zimni boshimga tushganda ko'rdim. Qandayligini, ya'ni o'zimni qaynonam o'rnilari rossa bilindi. Xo'sh, Matluba opa, Gulnozaxon, berilgan 150 ming so'mdan qancha qoldi? Qani, etagimadi. Qolmadi. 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 O'tgan galgi 30 ming so'm ortib qoluvdi. Uni ham ishladik. Undan 10 ming so'm qo'shdik. Ha, demak 20 ming so'm pul qoldi. Umumiy hisobda 160 ming so'm bozorga ishlatildi. Va shirin taomlar tayyorlandi. 20 ming so'm esa o'tgan galgi 200 ming so'mdan qolgan pul miqdori. Marhamat azizlar. Yaxshi, juda ham yaxshi. Va o'z navbatida bugun Matlubpamga chiroyli bir yaxshi mehmondorchilik uchun va qolaversa bugun men Gulnozaxonni mana shu endi o'ylab topgan buni qarang, hamma narsamiz devorlarga e'tibor bering.
ortingizdagi o'zbekona ornamentlarga e'tibor bering. Dasturxondagi chol kampirchilarga e'tibor beryapsizmi? Bularni hammasi bir tomonga o'ziga e'tibor beryapsizmi? O'zini tanimay qoldim boshida. Xuddi Zahrida Muhammad Bobur aytganlaridek, sochining savdosi tushdi, boshima boshdan yana deb sochlarini ham chiroyli qilib 40 kokil qilib optilar Gulnoza opam. Ana, Dilnoza xon, yarashgan, juda yarashgan. Juda ham yarashgan, haqiqatan ham. Har bir askar jangga kirishdan oldin g'alaba qozonishni xohlaydi. Mening ham maqsadim shu, qaynonam general bo'lish. Yana bir maqsadim bu yerda kelinlar mendan o'zbek milliy taomlarini, hattoki o'zbek milliy mehmon kutishlarini o'rganishgan bo'lsa, men bundan juda ham mamnunman. Men bugun Gulnozaga 10 ball qo'yaman. Pishiriqlarni, xamirlari sal xomroq bo'lib qolgan, oshlarni guruchi ham sal tiriroq. 6 ball qo'yaman. Dekoratsiya uchun, mehmon kutish san'ati uchun men 1000 ball beraman. Lekin bugungi taomlarda ba'zi bir kamchiliklar bo'lgani uchun maulaga 7 ball beraman. Gulnozaning harakatlari 9 ballga arziydi deb o'ylayman. Sal ovqatlarni kamchiligini aytmaganda. Imkoniyatim bo'lganda Gulnozaga 7 balla qo'ygan bo'lardim. Matlubamni tuzgan menyulariga men 10 ball qo'ydim. Taomnomalari yo'qdi, hamma narsasi. Men 10 ball qo'yaman. Matlubaga 8 ball qo'yaman. Matlubani qaynanalik qilganiga 7 ball beraman. O'shda damli kompaniyalarida yo'q bo'lib qoldilar. Qadrli qaynanajonlar, sizlarni mana shu qaynanalik san'atidagi ajoyib bir merosingiz, kelin poshangizga shundoq bir o'tsinkim, ortiqcha bir maktablarsiz, ortiqcha bir o'tirib, ularga aynan o'qitirishlarsiz. Shunda dasturxon boshida o'tirib turishini o'zi qaynanani, ilohim, bir san'at darajasida bo'lsin-u, kelin poshalarimiz bundan ibrat olishsin. Har birimizda shunday bir ilm bo'lsinkim, bu ilmga nafaqat bizni qo'ni qo'shinlarimiz, balki butun dunyoning havasi kelsin. To'g'ri aytasiz. Havas ila bizga boqing. Biz ham havas bilan sizga boqaylik. Siz bilan kelgusi mavsumda endi ko'rishguncha deb xayrlashamiz. Yo'q, yo'q, hali xayrlashmaymiz. Qani hammamiz endi chiroyli tabassum bilan, chiroyli kiyimlarni kiyib, endi hozir hamma qiziqyapti. Boy Jizzax ayollari ichida kim general bo'ldi ekan? Kim yaxshi qaynona bo'ldi ekan? Qiziqyapsizmi? Qiziqyapsizlarmi sizlar? Qari ketdik. Marhamat, hammamiz endi hozir to'xtang. Bitta chiroyli duo bilan yakunlaymiz dasturxonni, keyin finalga yo'l olamiz. Saoddapajon, qani chiroyli bitta duo o'qib bering. Allohu amin. Uloy mana shu ko'rsatuvni umri boqiy bo'lib elimizga, yurtimizga, xalqimizga uzoq yillar xizmat qilsin. Kelajakda hamma qaynonalarimiz general bo'lib, mana shu kelinlarimiz ham bir kun generallik anaqasiga yetishsin. Iloh amin. Alloh akbar. Demak, hamma finalga. Rahmat. Assalomu alaykum. Ona Jizzaximizning go'zal, dilbar, balobar qaynonajonlari-yu hamda kelin poshalari. Assalomu alaykum. Mening qaynonam general ko'rsatuvini ashaddiy muxlislari. Biz sizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Yunus Rajabiy nomidagi Jizzax viloyat teatrida xush ko'rdik azizlar. Muhabbat opa, labay. Bilasizmi, aynan bu kunni nafaqat men, balkim butun Jizzax ahli intizorlik bilan kutdi. Sababi bugun haqiqatan kim general bo'ldi-yu, kim general qila oldi, ya'ni leytenant kelinni aniqlaydigan kun. Ha, albatta. Lekin bilasizmi, hozir mana shu jizzaxliklarni hammasiga bitta razm soling. Har bittasi ortimizdagi qaynona va kelinlarga shunaqangi hozir qaysi biri general bo'larkan, qaysi biri hozir leytenant kelin bo'larkan, qaysi biri ibratli qaynona-yu, qaysi biri namunali qaynona deb hammasi qiziqyapti, to'g'rimi? Muhabbat opa, labay. Keling, agar hozir biz 10 kun mobaynida bo'lgan narsalarni gapiradigan bo'lsak, muxlislarimiz intizorlik bilan kutish uyoqda tursin. O'zimiz chiqib hozir generallikni berib yuboramiz deyishadi. Ha, yo'q. Bilasizmi, men ozgina yana yuraklar ko'proq dukullasin deyapman-da. Oho, 10 kun kutib dukullab, bu yurak ish qilib dukullayaptimi? Ha, ayo, dukullayapti. Rostdan dukullayaptimi yuraklar? Birinchi nominatsiya g'oliblarini bizga aniqlash uchun
جزاق بلایت آیله علمی عملی تدقیقات مرکز رخبره گلنار خانم همراهی برای تکلیف تمز اولان بار السلام علیکم السلام علیکم گلنار خانم اولان بار من شو جزاق تواخ هسته سلرد کورب درگنمزدن جده خم خورسن بز دیمک گلنار خانم حاضر سیز بزگه جدیم بر مسئولیتلی ایش برنچه نمینن مرحمت هم در منه بزنین دائمی همکارمز مایسل که سودا بلگیسیدن اجایب توپلن ما هم کلن پاشمز گه بر برمز بلن کلش ولدی قینونه کلن یعنی مثلا پارول تت یعنی تلینی تی بو این کریلی فویدالی مسلخت کلن لا تلینی تیسا قینونه ارتسه ده هیچ قچون اروش چکمیده ای turmush o'rtog'i bilan ham birga yoki boshqa joyda ham tilni tiyib hamma vaqt bir gapdan qolsa hamma joyda ham mana shu eng oqilona yo'l deb o'ylayman. Men bu ko'rsatuvda qatnashganimdan o'zimga ko'p narsalarni oldim. O'zi chaqqon edim, yana ham chaqqon bo'lib ketdim. Navbatdagi nominatsiyani topshirish uchun biz mamnuniyat bilan sahnaga Oliy Majlis Senat a'zosi Gulnora xonim To'rayevani taklif etamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Gulnora opa. Assalomu alaykum. Avvalambor Jizzaximizda bo'ladigan mana shunday chiroyli tadbir bilan barchalaringizni muborakbod etaman. Gulnora opa, agar endi ruxsat bersangiz, bizga ikkinchi nominantlarimizni aniqlab bersangiz. Demak, men mamnuniyat bilan mening qaynonam General Reality Show'da eng oqila qaynona Eng oqila qaynona va uddaburon kelin nominatsiyasi g'oliblarini e'lon qilsam. Marhamat. Demak, eng oqila qaynona nominatsiyasiga Qarshiboyeva Oynisaxon sazovor bo'ldilar va ularni go'zal kelinlari uddaburon kelin nominatsiyasiga Hazratova Zuhra xonim. Mana 4 oylik kelinim ikkalamiz birgalikda ishtirok etdik. Meni ham bunday olib qaraganda 4 oylik qaynonamanda, yosh qaynonaman. O'zim bilmagan narsalarni mana birgalikda ishtirok etgan qaynona opalarimdan o'zimga olishga harakat qildim. Menga uddaburon kelin nominatsiyasini berishdi, bundan juda ham xursandman. Bu ko'rsatuvda qatnashib, opalar orttirdim. Ulardan ko'p narsalarni o'zimga ibrat qilib oldim. Bu reality show'ga qatnashganimdan juda ham xursandman. Aniq bilaman hozirgi nominatsiyani men topshiraman. Yo'q. Nigoraxon, hali siz topshirishingizga bor. Demak, navbatdagi nominatsiya g'olibini aniqlash uchun biz sahnaga elimizning ajoyib shoirasi, Jizzax farzandi Shahlo xonim Ahrorovani taklif etamiz. Shahlo xon, yaxshimisiz? Shahlo xon, keliningiz bormi? Bor, xudoga shukr. Ha, unda biz ikkita qaynonalar Nigor
Ayajon, sizni general qilmaganimga xafa emasmisiz? Yo'q, xafa emasman. Yana bitta gapni aytmoqchimanki, mana shu bizni oilamizni erkaklarga birinchi navbatda rahmat aytaman. Mani kelinimni yosh balasi bo'lishiga qaramay, bizani mana shu ishtirishda qatnashishimizga rozi bo'lishgani uchun mingdan ming rahmat aytaman. Shunda o'sha yana bir narsani ta'kidlab o'taman. Qaynota dadajonimlarga, o'zimni dadajonimlarga, ayajonimlarga, ayniqsa singillarimga, qaynopalarimga ham juda katta rahmat aytaman, chunki 4 ta farzandimni mana shu ko'rsatuvga qatnashganim. Men bu ko'rsatuvda, mening qaynonam general ko'rsatuvida bitta qaynona va kelinga tan beraman. Bu bo'lsa ham Soda tapam va Gulchehra apamlar. Bularda shunday bir samimiylikni ko'rdimki, Soda tapamlar shu 63 yoshga kirib turib, qaynona bo'lib turib, mana shu kelinlarini oldida turganlari uchun men ularga general nomini o'zim beraman. Demak, navbatdagi nominatsiya g'olibini e'lon qilish uchun biz sahnaga Jizzax viloyat musiqali drama teatrining direktori Nodiraxon Hakimovani taklif etamiz. Marhamat. Endi bo'lmasam biz hozir qani generalni chaqiraylik. Generalni? Generalni chaqiramiz. Hozir generalni topishamiz dedik Nigoraxon. Xo'p, hozir general maqata birmi general qaysi biri? To'xtab turing. Men boshqa narsa aytmoqchiman. Hozir xalqni olqishlari asosida esingizda bo'lsa, biz aniqlar edik. Demak, aytmoqchisizki, ikkita so'nggi ishtirokchini chaqiramiz hozir. Albatta. Marhamat, bo'lmasa Gulchehraxon, Saodat opa, yaqin kelinglar. Dilnozaxon, Gulnora opa kelinglar. Nigoraxon, biz olqishlar asosida bitta aniqlamaymizmi? Chunki bularni biladiganlar bo'lsa kerak, to'g'rimi? Xo'sh, birinchi bo'lib Saodat opa hamda ularning kelin poshshalari Gulchehraxonga qarshilarimiz. Rahmat. Hamma qarindosh urug' kelibdi. Amma xola, jiyan hamma shetda. Endi esa Gulnora opa hamda ularning kelin poshshalari Dilnozaxonga olqishlarimiz. Yaxshi, rahmat. Rahmat. Qarindoshlar, bab-baravar. Bab-baravar.
uning ovoz. Demak, agar hozir siz ilg'agan bo'lsangiz, Nodiraxon, har ikkala kelin poshamiz va qaynonalarimiz teng ovozli bo'lishdi. Lekin o'yin baribir o'yin. Haqiqiy general aniqlanadi. Nodiraxon. Xo'p, unda marhamat. Siz e'lon qiling. Ruxsatingiz bilan mening qaynonam general reality show'sida diplom bilan taqdirlanadi. Eng ibratli qaynona Nazarqul va Saodat hamda eng sadoqatli kelin Nazarqul va Gulchehraxon. Hammalariga omad, sog'lik tilayman. Mana shu ko'rsatuv juda ham uzoq yillar elimizga, xalqimizga xizmat qiladigan ajoyib ko'rsatuv bo'lsin. Umri boqiy bo'lsin. Men bu ko'rsatuvga qatnashganimdan juda ham xursandman. Hech ham o'ylamagandim o'zim shu ikkinchi o'rinda olaman deb, chunki Gulnozaga teng kela olmasdim. Gulnoza baribir boshqacha edi. Bilmadim qaysi ballar de evaziga uchishga tushdi. Biz ilk kunda kelgan kunimizdan boshlab to hozirga qadar biz uchun chuqur izzat hurmat ko'rsatganingiz uchun birinchi kunda ham casting uchun mana shu eshiklarni ochib berdingiz. Mana bugun ham mana shu viloyatning tog' o'rtasida ajoyib bir maskanda, muhtasham bir zalda mening qaynonam general dasturining Jizzax viloyatiga bag'ishlangan 17-chi mavsumning yakuni uchun ko'rsatgan ajoyib jonbozligingiz uchun sizga tashakkur bildiramiz. Sog' bo'linglar. Demak, e'lon qilamiz. Mening qaynonam general reality show'sida general qaynona Ismatova Gulnora hamda ularning leytenant kelinlari Abdullayeva Dilnoza. Kelinimga ham rahmat aytaman. Mana haqqoni hamma o'zlaring ham ko'rib turibsizlar. Kelinim ijodkor. Hamma shunaqa bayram bo'ladimi, tug'ilgan kun bo'ladimi, albatta meni she'rsiz qoldirmaydi. O'zi yozib, o'zi tabriklab xursand bo'laman men bundan. Kelinimdan roziman. Shuncha aholini ichidan bizani tanlab olishganiga va bu ko'rsatuvda g'olib bo'lganimizdan ayam xursand bo'lgan bo'lsalar, men ham juda ham xursandman. Bo'lmasam biz sahnaga jamiyat ishtirokchilarimizni chaqirsak-da, hammalari oila markazidan ajoyib sovg'alarni qabul qilib olsinlar. Marhamat. Har bittalariga oilalarni mustahkamlash, oilaviy qadriyatlarni saqlash va rivojlantirish, namunali oilalarning hayotiy tajribalarini ommalashtirish, shuningdek xotin-qizlarning jamiyatdagi o'rnini oshirishdagi faolliklari uchun ruxsatlaring bilan shu tashakkurnoma hamda sovg'alarni taqdim etamiz. Mana shu teleshou orqali nafaqat Jizzax viloyatida balki butun respublikada oilalarimiz yanada sog'lom bo'lishi, mustahkamlanishi hamda ajrim kabi bir ajralish kabi salbiy oqibatlarni oldini olishda o'rnak sifatida mana shu ko'rsatuvni ijodkorlariga, ayniqsa mana shu ko'rsatuvni muharriri Muhabbatxon Hamroyevaga tashakkurnoma hamda sovg'alarimiz bor. Oilalarni mustahkamlash, oilaviy qadriyatlarni saqlash va rivojlantirish, namunali oilalarning hayotiy tajribalarini ommalashtirish, shuningdek xotin-qizlarning jamiyatdagi o'rnini oshirishdagi faolligi uchun sevimli telekanali muharriri Muhabbat Hamroyevaga tashakkurnoma e'lon qilamiz. Rahmat. Nigoraxon, labbay. Buni qarangki,
Hozirgina hammamiz ham hayajonda. Albatta 17-mavsumning general qaynanasini aniqladik. Ammo bu hammasi emas edi. Sevimli telekanalidan ajratilgan sovg'amizni ham, maxsus sovg'amizni general qaynana uchun e'lon qilmaysizmi? Aynan. 17-mavsumning general qaynanasi uchun leytenant kelini tomonidan yutib olib berilgan. Lekin sevimli telekanali tomonidan taqdim etilgan ajoyib muzlatkich marhamat, sizga taqdim etiladi. Rahmat. Albatta, general qaynana hamda leytenant kelin poshchamizni uyiga muzlatkich kirib borsin-u, ammo mehrlar iliq bo'lsin. Qalblar albatta issin. Yana ham qaynona va kelin munosabatlariga ko'z tegmasdan hammaga ibratli bo'lishda davom etishsin deymiz. Endi esa har galgidek biz kelinlardan an'anaviy salomni qabul qilib oling. Azizlar, barcha-barchangizga mana shunday unvon muborak. Safi. Yangi ta'm, yangi sifat.